Men haqimda kim ko'proq biladi? Ayajonim yoki o'zim ayam? Ketdik. Meni yaxshi ko'rgan rangim seri. Shahloni yaxshi ko'rgan rangi bejviy. Shahloni yaxshi ko'rgan rangi qizil bilan qora. Menga Monza mashinasi yoqadi. Yaxshi ko'rgan mashinasi Sonata. Medali mashinasi. Boshqalardan. Monza. Shahloni yaxshi ko'rgan mashinasi Monza. Ovqatlardan menga osh yoqadi. Yaxshi ko'rgan ovqati moshkichira. Nima ovqat qilsam yuraveradi. Yaxshi ko'rgan ovqati osh. Meni orzuyim hammasi deyarli xo'jayinim bilan bog'liq, ya'ni xo'jayinim bilan ko'p bizneslarimiz bo'lishi va xo'jayinim bilan birgalikda dunyoni har bitta burchagiga borib kelish. Endi orzulari ko'p-u, asosan xalq suygan katta odam bo'lish. Shahloni orzuyi oilaviy hammamiz Allohning uyiga borish. Men ko'proq himara usulda kiyinishni yaxshi ko'raman, ya'ni ro'mollari ham keng bo'lgan, ko'ylaklari ham keng bo'lgan stilda yaxshi ko'raman. Oldin stilni unaqa emas edi, hozirgi stili meni stilim. Keyin kiyimlar kiyishni yaxshi ko'rasan. Sizni kim ko'proq yaxshi biladi? Qaynonangiz yoki onangiz?